prava imtihonlarida monopoliyani taqtugi bilan tugatib olish kerak. Sababi bugun prava imtihon narxlari noreal darajada baland. 3 million so'mdan oshyapti amaliy va nazariy imtihon narxlari. Bu o'tsa, agar o'tmasa yanada ko'tarilib ketaveradi. Endi mehnatga haq to'lashni eng kam miqdori bugungi kunda 1,270,000 so'm. 1,270,000 so'm. Prava narxlari esa 3 million. Ya'ni mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan 2,5 baravar ko'p. Oddiy aholi 1 oylik ish haqini to'layapti pravaga imtihon uchun. Qaysi asosga ko'ra narxlar bunchalik baland? Bor yo'g'i 20 ta savol uchun biz fuqarodan qanday qilib 1,5 million so'm undirishimiz mumkin? Yoki 1 soatgina vajdeniyega biz qanday qilib fuqarodan 1,5 million so'm undirishimiz mumkin? Bu mantiqqa umuman to'g'ri kelmaydi. Bu to'g'ridan to'g'ri daromad qilish manbai deb hisoblayman va prava imtihonlarini biz to'liq monopoliyadan chiqarish va davlat o'z nazoratiga qayta olishi shart. Bu shaxsiy taklifim.